biz Bobur shaxsiyatini nima uchun bu qadar yaxshi bilamiz? Aynan Bobur nomi sababli yaxshi bilamiz. Bobur nomi bizga Zahiriddin Muhammad Boburning romantik fe'l-atvorini, shijoatini, mardligini, halolligini, rostgo'yligini, iymon e'tiqodini bizga ochib beradigan manba hisoblanadi. Agar Bobur nomi bo'lmaganida edi, bugun Zahiriddin Muhammad Bobur degan shaxsiyatni ehtimol tarix sahnasida juda bir xira tasavvur qilgan bo'lardik. Va Boburnoma bizga fanning juda ko'plab sohalari haqida mukammal ma'lumot beruvchi manba bo'lish bilan birga 15-asr Movarounnahr Hindiston va Xuroson xalqlarining tafakkur tarzi haqida ham, hayot tarzi haqida ham bizga ishonchli ma'lumotlarni beradi. Misol, agar biror bir shoirning o'sha davr hayotiga mansub, o'sha davr hayotini hikoya qiluvchi asarini o'qisangiz, deylik Alisher Navoiy yoki boshqa bir shoirning, albatta u yerda bir shoirona takalluf, keyin mubolag'a yoki shunga o'xshagan holatlarni ko'rasiz. Yoki biror bir tarixchini ko'rsangiz, albatta o'z zamonasini podshohini ko'proq ulug'laydi. Buni xato kamchiliklar haqida gap bo'lishi mumkin emas. Yoki ayollar haqida yozishga o'z davrida, ana shu davrdagi barcha tarixchilar, shoirlar va boshqa qalamkashlar jur'at etishmagan. Chunki biz bu narsani ko'rsak, bunday aynan ayollar mavzusida Boburdan tashqari boshqa zamondoshlarining bitiklarida dadil yoki bir ochiq ma'lumotlarni topolmaymiz. Ammo Bobur nomi aynan podshoh tomonidan yozilgani uchun ham birinchidan takallufdan xoli. Ya'ni Bobur hech kimning oldida qarzi yo'q. Kimgadir boshi egik emas, shuning uchun u qo'rqmasdan xohlasa podshohlar haqida, xohlasa malikalar haqida, shayxul islomlar haqida, shoirlar haqida, vazir va amirlar haqida bemalol fikr yurita oladi. Bu demak asariga xos bo'lgan birinchi muhim xususiyatlardan biri. Ikkinchidan, Bobur rostgo'y podshoh. U raqiblarini, xato kamchiliklarini, do'stlarini, o'zi bilgan odamlarning ruhiy, ma'naviy portretini chizib bizga taqdim qilar ekan, ularning nuqsonlarini aytish bilan birga o'zini ham nuqsonlarini aytishdan tortinmaydi. U nuqsonlar, deylik, o'zining shaxsiy hayotiga oid bo'lsin, xarakteri, tabiatiga oid bo'lsin va hattoki hukm qilishda, farmonlar berishda, saltanat yuritishda, qo'shin tuzishda yo'l qo'ygan xatolarini barchasini ochiqlik bilan, samimiyat bilan tan oladi. Shuning uchun bo'lsa kerak, Bobur nomani tarjimonlaridan bo'lgan bir ayol, agar Bobur hayot bo'lganda albatta unga turmushga chiqardim deb aytadi. Ya'ni Bobur o'zidan bir necha yil keyingi insonlarning qalbiga ham xuddi uning eng yaqin insoni kabi kirib borishni uddalagan bir podshoh edi.